jastin <imitation> san ufc uch yuzda maks xoloveyga qarshi jang qilasan albatta san chempion bilan jang qilmoqchi eding ha albatta ammo san bmfkamai uchun jang hollovey bilan jang bu yomon variant emas yo'q yo'q albatta hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin bilasanmi va bu narsa qiziqarli san bunday bo'ladi deb o'ylaysan va aksincha boshqa narsa bo'ladi ufc boshqacha o'ylaydi va ularning boshida nima hech qachon bilmaysan olivera va sarukan jangi e'lon qilingandan keyin men bilasanmi mani to'laqonli ishonchim komil edi ki, ya'ni men maah bilan jangni olaman deb o'ylagandim chunki o'zing ham bilasan yana kim bor edi jang qiladigan uni o'zi ham twitterda men bilan jang qilmoqchiman degandi ammo men bilmayman unda travma yoki boshqa narsa va u iyulda man haqiqiy pretendent bilan jang qilgim keldi va albatta bu narsani olmoqchiman va lveauaslam bilan jangni oladi deb o'ylamayman lekin endi hozir biz bolalar bilan jang qilamiz ya'ni biz asosiy jangchilar bo'lamiz va bu turnirda to'rttalamiz taassurot qoldirsak ya'ni sarukan livera man yoki hoavey albatta kamarga jang qilishimiz mumkin shunga man o'ylaymanki o'zimni ko'rsatishga zo'r imkoniyat bor man o'ylaymanki man ideal variantga qarasam mahachev bilan jang bo'ladi bundan keyin bundan tashqari man o'zimni ko'rsata olaman man chiqaman va o'zimni ko'rsataman bu kecha kamarga ikkita pretendent bo'ladi ko'ramiz ulardan qaysi biri titulga jangni oladi bu jangdan oldin meni hech narsa nida qiziqtirmaydi maks yeioni eng zo'r boksyorman deganda, unda zo'r janglar bo'lgan hatto hattoki o'sha kelvin katterga qarshi bundan tashqari u ko'p zarba o'tkazadi. diviziondagi kto'p bollar bilan jang qilgan Halloween jang sifatida qanday baholaysan va bu jangni qanday ko'rasan aslida u ko'p o'tkazishi sani ustunligim bo'ladimi hozir man bu detallar haqida ko'p o'ylamayapman man xayolimga keladoigan narsa ya'ni holloway haqida birinchi marta o'ylaganimda u haqiqiy kardio mashinasi deya olaman u mandan olgan zararga chiday olsa u mani mag'lub qila oladi ya'ni uchinchi to'rtinchi beshinchi raundlarda g'olib bo'lsa ayniqsa chempionlik to'rtinchi beshinchi raundlarda qolgan jangda bo'lgandek bu oyoqlar ular formada bo'lish uchun man hozir ishlamoqdaman mo oyoq bilan zarbalarim hammanikidan farq qiladi buni bilasiz va manaqib oyog'imni boshqarsam ular mani ur olmaydilar shunga mak ufcdagi eng zo'r jangchilardan deya olaman va u juda ham o'zgacha bo'lsa ham juda ham yaxshi ya'ni bunday sportchiga qarshi jang qilish ya'ni unda ustunlik bo'ladi o'sha striland ham noodatiy jangchi va shu sababdan u nimalar qilayotganligini qarang man o'ylaymanki uni ustunligi har xil burchaklarda beradigan zarbasi bo'ladi va u yarim yengil vazn uchun juda ham uzun uni bo'yi unda hujum distansiyasi uzun va juda ham zo'r konter zarbalar bera oladi bosim beradi zarbalar ham juda ham ko'p va bilasanmi tajriba ham juda ham katta bilasanmi man qachonlardir hozir ham holoweyni katta muxlisiman undan yoshim katta ammo man jang qilishdan oldin man uni janglarini ko'rganman ikki ming o'n ikkinchi yilda u ufcda pare bilan jang qilgan man o'shanda endi professionallarga o'tgandim va deneverga ko'chib o'tgandim ya'ni trevor im bilan mashg'ulotlarni boshlash uchun o'shanda man janglarni endi boshlagandim ya'ni man hozirgi yo'limga kelishim uchun u bo'lsa qandaydir qilib aytganda o'sha paytni o'zida ham katta ekranlarda jang qilar edi man har doim ufc muxlisi bo'lganman bo'lib kelaman ham va keyinchalik ham bo'laman janglarni juda ham yaxshi ko'raman va xolvy janglarini chetdan ko'rganimni eslayman shunga hozir man u bilan jang qilishim kerak bo'lganda bilasanmi juda ham boshqacha hissiyotlar bu bolani qo'llari juda ham uzun hali ham qiziqarli manda o'zimni yaxshi ko'rgan jangchimni kaltaklash xohishi bo'lmagandi ya'ni maks holloveyga qarshi ammo bmf kamariga bo'ladi va u ham buni xohlamoqchi ekan va yengil vaznda pretendent bo'lmoqchi ekan unda mayli bu narsani qilsak bo'ladi bu sport shunday bizning sport shunday man bo'lsam zarar yetkazish bo'yicha gap ketganda dunyoda eng zo'riman mani oxirgi janglarimni janglarimdama qanchalik sovuqqonligim va taktikam rivojlangani bilishingiz mumkin man aytmoqchi bo'lgan narsa holloway bilan jang man uchun hozirgi vaqtda eng ideal jang kel chempion islom maxachev haqida gaplashamiz albatta holloway bilan jang islomga tayyorlaydi ularda boshqacha uslub ammo baribir ham besh raund yigirma besh daqiqadan maks xoloweyga qarshi islom maxachev bilan jangga yordam beradimi hamma o'ylaymanki bunday vaziyatda men 12 haftalik tayyorgarlik lagerdan o'tishim kerak va bu narsani man bir ikki oldin boshladim Men zo'r formada bo'laman Men o'zimni tanamga hozirchalik ortiqcha bosim bermayapman tanam haqida qayg'urmoqdaman ya'ni tiklanish haqida ba'zi bir ishlarni qilmoqdaman ya'ni fi yoki o'sha benua vaziyatida bo'lganimda bu narsalar haqida umuman qayg'urmagandim hozir men faoliyatimda hech qachon qilmagan narsalarimni qilmoqdaman yana nima deya olaman savol nima edi o'zi Holloway bilan jangma, va bilan jangi senga yordam beradimi ha ha yana qaytaraman eng asosiy tayyorgarlik lageri Holloway'dan g'alaba qilmasam titul jang ko'rmayman shunga bu narsani olamiz albatta sen jang qilmoqchi bo'lsang bunday narsalarga tayyor bo'lishing kerak bu katta stress g'alaba yoki mag'lubiyat sen haqiqiy xausdan o'tasan va undan keyin jangchi sifatida yuksalasan va albatta tajriba olasan albatta men faqatgina rivojlanmoqchi emasman Men 2017 yildan qanday bo'lib kelganimni eslang Men o'sha vaqtdan beri ko'r rivojlandim gap hammasi jangda emas reja shunday ediki zarba o'tkazmaslik va zarar yetkazish yaxshi xabar shundaki men xohlagan vaziyat zarar yetkazaman va o'zim oldinga boraman va oqeaa ham bu ishni qilaman daxshatli m uchun tarjima qilindi like bosing yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar hammanlarga prсмот uchun rahmat